Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fe lâ mudille leh ve men yudlilhu fe lâ hâdiye leh. Ve neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluhu. Emmâ ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا الله سبحانه وتعالى قرآن كريمده شنو مرحمة قلاده بس كم پروردگاریگه روبرو بولشتن امیدوار بولسا او حالده یخش عمل قلسن و پروردگاریگه بندلی قلشتن برام کمسنه اونگه شرک قلمسن Ya'ni qiladigan amallarini hammasini yolg'iz Allohning roziligi uchun qilsin. Sharaf nima? Sharaf biz tilda aytadigan bo'lsak, shunday bir narsaki, inson shu sharaf deyilayotgan narsa bilan faxrlanadi. Yoki bu narsa birinchi bo'lib biz qilganmiz deydi. Inson aytib, keyin faxrlanib yuradigan ishi. Insonlar Har xil narsani ustida o'zlarini sharafli deb biladi. Moli dunyosi bilan o'zini sharafli deb biladi. Mansabi bilan, amali bilan, moli dunyosi bilan yoki kuch-quvvati bilan o'zlarini sharaf egasi deb biladi. Lekin haqiqiy sharaf qaysi sharaf? Qaysi sharaf hamma sharaflarning ustida turadi. Esimizdan chiqmasin. Yer yuzida bo'lgan Har qanday insonni musharraf qiladigan, inson aytib faxrlanib yuradigan hamma ish inson vafot qilishiga bilan yerni betida qoladi, qabrga o'zi kirib ketadi. Endi siz bilan biz bugun aytadigan bu sharaf Alloh taolaga qul bo'lishlik sharafi. Sharaflarning sharafi, eng oliy sharaf bu bandani Allohning quli bo'lishligi. Eng oliy sharaf Alloh bir bandani meni bandam deyishligi. Alloh subhanahu va taolo shunday marhamat qiladi boshqa oyatda. Mana amila amalan solihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Erkakmi yo ayolmi kimda kim mu'min bo'lgan holida biron yaxshi amal qilsa bas biz unga pokiza hayot ato etamiz. Va ularni o'zlari qilib o'tgan amallaridan chiroyliroq ajr savoblar bilan mukofotlaymiz. Kim erkak bo'ladimi, ayol bo'ladimi, savob ish qiladigan bo'lsa, dunyoda hayotini pokiza qilaman deyapti Alloh. Shirin bo'ladi hayoti. Farqi yo'q u boy kambag'allarga. Hayoti pokiza shirin bo'ladi. Oxiratda eng zo'r amallarning mukofotini beramiz. Ya'ni mukofot hayotda qilganidan ko'ra mukofoti chiroyliroq beriladi. Xuddi mana shu oyatni ro'parasida boshqa oyatni albatta aytib o'tishimiz kerak. Alloh taolo aytadi: "Va man a'roda an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Endi kim meni zikrimdan yuz o'girsa dedi Alloh taolo. Unga tanglik hayotini beramiz. Dunyoda va qiyomat kunida ikkala ko'zini ko'r qilib tiriltiramiz. Bu oyat, bu dunyoga birinchi oyat, bu dunyodagi mukofot, oxiratdagi mukofotni aytdi. İkinci oyat ham bu dunyodagi jazo hamda oxiratdagi jazoda aytdi. Robbisini zikridan yuz o'girgan kishi, Allohni tanishlikdan, ibodat qilishlikdan bosh tortgan kishi dunyoda tang hayot bilan yashaydi. Farqi yo'q buni ham, boy bo'ladimi, kambag'al bo'ladimi, erkak bo'ladimi, ayol bo'ladimi, sog' bo'ladimi, kasal, farqi yo'q. Allohdan yuz o'girdimi, bu odamda tang hayot kechirishiga shubha yo'q. Bu dunyodagi jazosi Oxiratda va nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qiyomat kunida ikkala ko'zini ko'r qilib tiriltiramiz. Parvardigoro, ha dunyoda ko'zim ko'rar edi-yu, nimaga meni ko'r qilib tiriltirding deganida Alloh subhanahu va taolo senga mening zikr, mening oyatlarim tilovat qilib zikr qilinganda yuz o'girgansan, sen shunday unutilasan deyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Masalul ladzi yadhkuru robbahu val ladzi la yadhkuru robbahu kamasalil hayy val mayyit." Robbisini eslaydigan kishi bilan Robbisini zikr qilmaydigan kishining misoli tirik odam bilan o'lik odamga o'xshaydi. Allohni zikr qilgan odam tirik deyiladi. Birodarlar, shuni tushunib olaylik.
Allah'ta zikir kılıyorsun mu? Demek tirisiz. Allah'ta zikir kılmayaptın bir insan. Demek bu tirimez. Bu ölü hesaplanır bu insan. Demek Allah'ta kulu buluşuk. Şimdi şeref ki siz buna bizi tiri kılıyaptı. Yani şimdi tiriler var. Ölülerden farkı yok olan. Çünkü Rabbisini zikir kılmıyordu olan. Allah da Allah siz buna bizi bir maksat için yarattı. Bekerden bekar yaratıp koyganı yok. Yiyip içip köpeğirlik ötüp yatağıyan bulsak başka bahayimlerden, başka hayvanlardan farkımız yok. Eğer fakat karnımızı tokuzup, yücaydı kılıp, balaçağı kaldırıp ketirirse bu işte hayvanların kılı yaptı. İnsan ibadet kılmasakken hayvanlar gibi beraber buladı. Belki hayvanlardan pasırağı buladı. Rabbiler gibi kafir bulan kimseler hayvanlarda yiyişedi, hayvanlarda nimetlenişedi, baradı göncay cehennem buladı. Başka ayette ula ekekel en'am belhum adal. Ular hayvan yok şeydir Allah-u Teala. Belki hayvandan hem ateşken rağ buladılar. Siz bilen biz Allah-u Teala özüge kul buluşumuz için yarattı. İnsan halaseyen, halamaseyen özü kul buladı. Abu havadı kulu. Isıp kesse kimini yeşdiydi abu hava kimini yeşdiydi. Sağıp kesse kiyindiydi kiyinedi. Kiyim ki işte abu havadı kulu. Avukat işliydi. Bırak bir şaraptı işliydi. Organizmini kulu. Mananı yeme, mananı yedi, mecbur kıladı. İtaat kıladı. Şart şarait kulu. Nehnavadı kulu. Herkıl halatladı. İnsan kul. Hal edi mi? Halam edi mi? O hurmez. İnsan albatta kul. Yani insan özünü kulçilikini, hakiki kulçilikine kaytılsa, başka hemen asadan azat buladı. Avvalan bir özünün havai nefsini kulçilikine azad buladı. İnsan ya ma köhreye gidip dururken havai nefsiye kul buladı. Ya Rabbisiye kul buladı. Tallasın. Kul, bana adam adamge kullarla bir davulları buygen. Bitti kul bulan bitti azad adamla alaylik. Haliki azad adam tırışçiliği de gamını kılış gerek. Yücadı taşveşini kılış gerek. Özünü köçede bir halkın yaman halatlardan hımayı kılışı, gamını kılış gerek. Kullas hem gam taşmışı özünü ilkesi de. Yani kul çi. Kuldu bitti gamı var. Şu hocayının etkenini kıp koysa, kanını bak adı yanam hocayını. Burak'ı urdurmuydu yanam hocayını. Tamını bir adı yanam hocayını, üyle koy adı yanayam. Aytin ki, bana şu orunda, kuldu hayatı, boyagi azat adamdakiden köyü yengil. Yani insan, Rabbisini kulçunluğunu boynuna alıp, kulligini tan alıp, Allah'a boyun ekken bosa, başka hemme taşvişlerini Allah subhanahu wa ta'ala uzun izinmesi yok yani. Yani faraz kılın, Allah'a suyanışı bilmeyen adam, kendi kıylanı bir şeyde hayatta. İnsan kul, ilacı yok kul. Lekin hakiki kullik Allah da Allah'a uladı. Demek siz bilmemiz Allah da Allah ibadet için yaratken eken, ibadet neyin? Manasını ben. İbadet sözü bu cami kelime. Allah'ın razı kıladığın söz, amel, o zahiri buladı mı, batini buladı mı, ibadet oladı. Her bitti aytilingen söz, her bitti kılingen amel, ibadet buladı. Meşhur hadis kudüsü, cüda köp tekrarlanadı. Allah da olay dedi. Ben de, men unga farz kılgen amellerini, becerişlik bilen yakın buladı. Yani başka hiç kaysa amel bilen Allah'a bunçaya yakın bulamayız. Farzlar birinci orunda. Farzlarını beceredi diyordu Allah. Nafil ibadetlerini davami suratta kıladı, şu bendeni beni yakış görüp kalamam dedi. Yakış görüp kalsam, kör adıgan közü, eşit adıgan kulağı, üçlü adıgan kolu, bas adıgan kadamı men bulamam. Eğer sonrası veremem, panah talep kılsa elbette panahım gelemem dedi. Allah benden desin. Allah benden desin. Biz milyon madde, milyard madde Allah meni Rabbim dese ki Allah da Allah bir madde bizi benden demese o kuruk dava. Kattalarımız yapı var. Allah bizi benden desin de koyalı. Cibril aleyhisselam ki Allah da Allah Cibril falan benden meni yaş gördüm dedi. Siz hem yaş görün dedi. Cibril yaş gören. Cibril sama ahli getirdi. Allah falan benden yaş gördü. Yaş görün dedi. Sama ahli yaş görürdü. Yer ahli getirdi. Yer ahli yaş görürdü de Allah yaş görgen benden adamlar arası da bu için kabuliyet açıladı.
Odamlarga, odamlarning qalbiga yo'l ochiladi. Allohning qulchiligini o'rnida qilgan kimsaga. Ana shu hadisga qaytadigan bo'lsak, Alloh taolo men falon bandani yaxshi ko'rdim, ey Jibril siz ham yaxshi ko'ring deganini o'zi qanaqa sharaf. Mulohaza qilaylik-da. Alloh sizni men yaxshi ko'rdim, Jibril siz ham yaxshi ko'ring deyishligi bundan oliy martaba, bundan bir yuksak sharaf bo'ladimi? Allohning quli bo'lishlik, ya'ni Allohni Alloh sevgan quli bo'lishlik. Bundan ortiq sharaf, bundan ortiq manzilat bo'ladimi? Biz mana shu narsalarga intilishimiz kerak. Biz dunyoda sharaf deb qo'layotgan mana bu dunyo matohi ehtimol yetarmiz unga, ehtimol yetmasmiz. Lekin bu yerda betta qolib ketadigan narsa. Alloh taolo o'zi bandam desin. Ey Parvardigor, sen meni bandam deb qo'ysang, bundan ortiq sharaf bo'lmaydi men uchun. Haqiqatan agar Alloh bandam desa, dunyoda ham aziz qiladi, oxiratda ham aziz mukarram qiladi. Albatta sharaf bu manzilat bilan, makonat bilan, rohat bilan, moli dunyo bilan bu narsalarni yetilmaydi. Haqiqiy insonning rohati, xotirjamligi, saodati dunyo matohi bilan bo'lmaydi. Sayyorasini qimmatligi bilan, hovlisini kengligi yu binosini balandligi bilan bo'lmaydi. Albatta Alloh taolaning huzurida banda bo'ynini egib, qo'lini ko'kka cho'zib Parvardigor deb turishligi bilan bo'ladi. Mana shu eng katta sharaf. Tarixga qaytaylik. Firavn qanaqa yashagan? Zo'r yashagan. Hech qanday bir mashaqqat sezmagan, hamma narsasi bo'lgan, o'shuning uchun xudoman degan. Lekin shu la'in, shu badbaxt suvga cho'kayotgan paytda Musa va Banu Isroil iymon keltirgan Allohga iymon keltirdim, men ham musulmonman dedi. Alloh qabul qildimi? Alloh qabul qildimi? Shu kalimani siz bilan bizga biz cho'kmasdan turib Alloh saqlasin shu kishilikdan, bunaqa cho'kishlikdan. Berdimi ka tilimizga? Bilib qo'ylar, siz bilan biz mu'minlarda bor sharaf, bu faqat mu'minlarda bor sharaf. Bu sharafni Alloh taolo boshqa hech kimga bergani yo'q. Haqiqiy ulug'lik, haqiqiy manzilat, haqiqiy martaba peshonani yerga qo'yishlikdan. Peshonangizni yerga qo'yib turib, Allohga hamd ayting. Hammaga ham bermayapti Alloh bu ne'matni. Alloh subhanahu va taolo huzuriga borganimizda inna akromakum indallohi atqokum. Men sendan falon narsam bilan balatman, sen mendan mananda qiyin past, seni maroning kam, shu bilan mana qabul tafovut bor. Bir-birimizni sharafimiz har xil. Lekin Alloh taolo aytayapti, meni huzurimda, meni o'lchovimda hurmati balatinglar kimlar? Ko'proq qo'rqaninglar. Xo'p. Alloh taolo insonlarni yaratdi. Yaratib turib bo'ldi. Musulmonlar, kofirlar. Musulmonlarni kofirlardan balat qildi. Endi musulmonlarning ichidan Alloh taolo payg'ambarlarni tanlab oldi. Payg'ambarlar boshqa musulmonlardan sharaf jihatdan balatroq. Endi bu payg'ambarlarning ichida Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallamni yana yuksakdirdi sharafi. Sharafi oliy bo'ldi. Hamma payg'ambarlardan ulug' bo'ldi. Alloh taoloning yaratgan mahluqotlarning eng afzali Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bo'ldilar. Endi mana shunday manzilatga chiqqan kishiga, shunday bir oliy maqomga ko'tarilgan zotga Alloh taolo meni bandam deb aytayapti. Meni qulim deb aytayapti. Sharaflarning sharafi Allohni quli, Allohni bandasi bo'lish. Muborak bo'lsin shu sharaf hamilarga. Alloh taolo Qur'onda shunday marhamat qildi. Subhanallazi asro bi abdihi laylan minal masjidil harom ilal masjidil aqso. Alloh bir kecha o'z bandasi Muhammadni unga oyat mo'jizalarimizdan ko'rsatish uchun Masjidil Haromdan biz atrofini barakotli qilib qo'ygan Masjidil Aqsoga sayr qildirgan pok zotdir. Kimni deyapti? O'zini bandasi. Eng oliy manzilatga ko'tarilgan Muhammad alayhissalom, hatto Jibrildan ham yuqori manzilatga ko'tarilgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam siyratlarini o'qiganmiz. Merojga chiqqan kechada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan Jibril birga yurib bordi, 7 qavat osmonni kesib kesib. Endi ana shu atilingan Sidratul Muntahoga yetganda Jibril bir qadam bosa olmadi oldiga. O'tmaysin oldiga deb payg'ambarimiz Jibrilni taklif qilganida, "Ey Muhammad, bu shunday manzilatki, bu yerga sizdan boshqa hech kim bosa olmaydi qadamni. Agar bir qadam bossam, kuyib ketaman" dedi.
Jibril o'tolmagan joyga yo'talgan payg'ambarimiz Alloh taolo eng bir pokiza, eng ulug' so'z bilan aytayapti. O'zini bandasini deyapti. Boshqa oyatda aytadi: "Va annahu lamma qoma Abdullohi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada." Payg'ambarimiz Qur'on tilovat qilib turganlarida bir top jinlar kelib eshitishgan. Mana shu haqida Alloh taolo shunday deydi: "Albatta, qachonki Allohning bandasi, ya'ni Muhammad alayhisalom, u zotga duo iltijo qilgan holda turganida, ular, ya'ni jinlar Qur'on eshitish ishtiyoqida uning ustiga g'uj-g'uj bo'lib yopirilishga yaqin bo'ldilar." Alloh kim deyapti? Bandasi deyapti. Boshqa oyatda: "Tabarakallazi nazzalal furqona ala abdihi liyakuna lil alamin nazira." Barcha olamlarni oxirat azobidan qo'rqituvchi bo'lsin deb o'z bandasi Muhammadga Furqon, Qur'on nozil qilgan zot Alloh barakotli buyukdir. Nima deyapti Muhammad alayhisalom? Meni bandam deyapti. O'zini bandasi deyapti. Demak, Alloh taologa banda bo'lishlik sharafi bu hamma sharaflar ustida turadigan sharaf. Haqiqiy hayot o'zi qaysi hayot? Yeb ichib uxlagan hayotimizmi? Haqiqiy hayotimizni eng guli deb atalgan vaqtlar bu qiyomda turgan hayotimiz. Rukuda turgandagi olgan nafaslarimiz, sajdaga qo'yganimizda boshimizni o'tkazgan vaqtimiz hayotimizni eng pokiza davri hisoblanadi. Chunki bir 50 ga kirgan odam hayotini bir qaytarsa xotirasida. O'sha ilm o'qigan, Qur'on o'qigan, odamlarga savobli ishlarni qilgan davrini eslasa xursand bo'ladi. Ana shu hayotimiz zo'r hayot deydi. Ya'ni meni tirik bo'lgan kunim peshanam yerga qo'ygan kundan boshlanadi. Haqiqatda shunaqa, chunki o'sha peshanangizni sajdaga qo'ymagan davringizdagi hayot hayot emas. Haqiqiy hayot Allohning qulchiligini amalga oshirayotgan paytimizda o'tkazgan hayotimiz. Mana bu hayotimiz, mana shu masjidda o'tirgan hayotimiz eng zo'r hayotimiz bo'lib qo'yildi. Chunki tashqariga chiqqanizdan keyin nima ishlar bo'lishini o'zingiz bilasiz. Hasan Basridan so'rashdi. Qiyomul layl tunda namoz o'qiydigan kishilar yuzlari munavvar. Nima sababdan shunaqa? Hasan deb so'rashdi. Hasan Basri javob berdi-ki, bu kishilar hamma uxlayotganda robbilari bilan yolg'iz qolib munojat qilishgan. Shuning uchun Alloh taolo ularga o'zining nuridan kiydirib qo'ygan. Qiyomul layl hamma uxlayotganda uyqusini harom qilib turishlik hammani ham qo'lidan kelavermaydi. Lekin buni mazasini totib ko'rgan odam o'zi biladi. Robbisi bilan o'zining o'rtasidagi sir bo'ladi. Ali ibn Abi Tolib roziyallohu anhu shunday deydi. Albatta dunyo ortga qarab ketib boryapti. Oxirat esa oldinga qarab kelib boryapti. Haqiqatan har bitta o'tgan kunimiz dunyodan bizni bir qadam, bir kun uzoqlashtiryapti. O'tayotgan har bitta kunimiz oxiratga bir qadam yaqinlashtiryapti. Ikkalasini ham farzandlari bo'ladi deyapti Ali roziyallohu anhu. Dunyo farzandlaridan bo'lmanglar, oxirat farzandlaridan bo'linglar. Bugun amal qilishlikka fursat bor. Hisob kitob yo'q hali. Ertaga hisob kitob bo'ladi, amal qilishga fursat bo'lmaydi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhuning so'zi nihoyatda bir hikmatli. U kishi aytadi: "Agar quyidagi 3 ta narsa bo'lmaganida men hayotda yashashni xohlamas edim." Chunki hayotning lazzati, hayotning shirinligi mana shu 3 ta narsa bilan men uchun deydi. Nima edi? Birinchisi qiyomul layl. Qiyomul layl. Tunda tunni bir qismida uyqumizni buzib turishligimiz. Jay namoziga kelishligimiz. Bilasizmi, peshinda o'qiysiz, bomda o'qiysiz yoki xuftonda o'qiysiz, jamoatga chiqasiz, hamma ko'radi. Lekin qiyomul laylni, misol 2 kun masjidga chiqmasangiz, yo'qlaydi odamlar, yo'qib ketdingiz deydi. Ha, yo'qib ketdingiz demasin deb ham chiqishingiz mumkin. O'zingiz bilmaysiz, lekin ana shu bitta ko'rsam xijolat bo'lmay ozgina riyo aralashib qolishi mumkin. Lekin qiyomul laylda haqiqatan xolisligida shubha yo'q. Chunki hech kim bilmaydi uni, ehtimol ayolingiz ham bilmas, o'g'atmassiz uni. Bolalaringiz ham bilmaydi. O'zingiz bilan Rob, inaki moxtona olmaysiz. Bonusiz zo'r. Men kechqurun turib 8 qiyomatda namoz o'qib demaysiz. Umar ibn Xattob aytayaptiki, shu 3 ta narsa bo'lmasa men yashamay qo'rardim. Birinchisi qiyomul layl. Ikkinchisi issiq kunlarda roza tutishlik.
Ko'ring, o'zingizni ixtiyoringiz bilan mashaqqatga chanqoqqa qo'yyapsiz-da, mazza qilyapsiz yana. Nimaga? Shuni qilsam Parvardigorim mendan rozi bo'ladi. Hech kim ko'rmayapti. Uyda kompot turibdi, uyda choy turibdi, suv turibdi. Qarab turibsiz choyga. Hech kim ko'rmayapti. Nimaga ichmadingiz? O'zingizni qiynoqqa solyapsiz. Lekin bu qiynoq rohat bag'ishlaydi. Parvardigor ko'ryapsan-a? Hech kim yo'q. Gaplashavering shu yerda. Munojot deylardi bu. Ko'ryapsan-a Parvardigor, hech kim yo'q. Ichmayapman, seni deb ichmayapman. Ana shu ixlos bilan qilgan ishingiz qalbingizga nima beradi? Rohat beradi. Demek, Umar ibn Xattob aytayotgan ikkinchi ish issiq kunlarda roza tutishlik. Uchinchisi solih kishilarni suhbatlarda o'tirishlik. Albatta İbn Mas'ud radhiyallohu anhu so'zi bor. Alloh taolo yer yuziga bir shingil jannatilarni hayotidan tushirib qo'ygan. Ana shu jannatilarni hayotida o'tirib topgan huzuringizni o'zingiz bilasiz. Ana shu bir shingil jannati hayot ilm majlisi deydi. Kirasiz, Allohning zikri bo'ladi, oyat aytilinadi, hadis aytilinadi, jannat dozohida gapiradi, haligi muammolar esdan chiqib, mazah qolasiz. Keyin yana talpinib turasiz. Shu uchta narsa bo'lmaganida men hayotda yashashlikni xohlamasdim deydi Umar ibn Xattob roziyallohu anhu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, sahobalar, salaflar, tobiinlar, solih bizlar bilan bizning salaflarimiz qanday bo'lishgan? Abdulloh ibn Jahsh roziyallohu anhu Uhudga chiqib ketar ekan, Uhudda Sa'd ibn Abi Waqqosning duosini eshitdi. Sa'd ibn Abi Waqqos qo'lini ko'kka ko'tarib, Parvardigor, ertaga menga shunday bir dushmanni ro'baro qilganki, kuchli bo'lsin, quvvatli bo'lsin. U bilan seni rozi qilish uchun kurashay, yengay hamda uni o'ljalarini olaydi. Uni duosini eshitib turib, Abdulloh ibn Jahsh roziyallohu anhu Parvardigor dedi. Ertaga menga shunday bir kuchli, quvvatli dushmanni ro'baro qilgan. U bilan men kurashay, u meni qatl qilsin. Quloq burunlarimni kessin. Qiyomat kunida tirildirib, sen ey Abdulloh, quloq bilan burningiz nima bo'ldi deb so'rasang, Parvardigor seni rozi qilish yo'lda kesildi bular dey. Shunday duo qildi. Chunki mana shu ishda Alloh taoloning roziligi bor edi, mana shu ishda qulchiligi bor edi. O'zini qulligini tan olyapti. Uhud jangi tugadi, musulmonlar mag'lub bo'ldi. Jang maydoni qaralar ekan, xuddi Abdulloh ibn Jahsh so'ragandek quloq burunlari kesilgan holatda yotardi. Ularni so'ragan narsalari nima bo'lgan? Oxiratdagi manzilatini ko'tarishlik bo'lgan. Dunyoda bankdagi shotini ko'payishi, hovlisini kengayishi, jihozlarni olishi bo'lmagan ularda ham. Chunki ular eng oliy sharaf deb Allohning quli bo'lishligini bilishgan. Bizda ham shu o'lchovlar bormi? Salaflarimizdan shunday so'z keladi. Inna fid dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata akhira. Albatta dunyoda jannat borki, bu dunyodagi jannatga kirmagan kishi oxiratdagi jannatga hargiz kirmaydi. Bu qaysi jannat? Bu qullik jannati. Bu ubudiyat, Alloh taolaga ibodat qilishlik jannati. Dunyoda peshanangizni yerga qo'yib yig'lab, qalbingiz huzur topmagan bo'lsa, ibodat jannatiga kirib, rohat topmagan bo'lsangiz, oxiratdagi jannatga hargiz kirmaysiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobalari nimani quvolashgan, nimani istashgan. Kunlarning birida bir top kambag'al sahobalar kelib, yo Rasululloh, ahli davlat birodarlarimiz, boy badavlat birodarlarimiz o'zib ketishyapti savobda bizdan. Biz o'qigan namozni o'qishyapti, biz tutgan ro'zani tutishyapti, lekin ochiqcha pul bor ekan, sadaqa qilib o'tib ketishyapti, deb savobda qolib ketyapmiz deb alam qilib kelishdi. Savobli amallarni ozroq qilyapmiz deb kuyib kelishdi. G'amdi qarang. Yiyolmayapmiz, kiyolmayapmiz emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytilar, axir Alloh taolo sizlarga ham shunga o'xshagan narsani bermadimi? Har bitta tasbih, har bitta tahlil, har bitta takbir, sadaqa va bir qancha savob eshiklarini ko'rsatdi. Hali kambag'allar xursand bo'lib ketishdi. Ozgina vaqtdan keyin yana kelishdi, yo Rasululloh, oboylar ham aytishyapti-yu uni. Deganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytilar, bu Alloh taolo o'zi xohlagan bandalarga beradigan fazl dedi. Ularda ham qanaqa bo'lgan? Biz qanaqa bilan yashayapmiz? Biz qanaqa o'lchovlar bilan yashayapmiz?
Bilib qo'yaylik, uyda o'tirib dasturxon ustida eri xotin nimalarni g'amini qilayotgan bo'lsak, nimalarni gapirayotgan bo'lsak, mana kichkina bolalarimiz shu narsalarni hammasini yozyapti. G'amlarimizni to'g'ri qilaylik. Alloh taolo boshqa g'amlarimizni o'zimiz olayotgan. Qalbingni menga bo'shatsang, qolgan hamma g'am tashvishing meni zimmamga degan. Yo ishona olmayapsizmi? Allohni rozi qilishlik, Allohning quli bo'lishlik g'amini birinchi o'ringa qo'yaylik. Alloh taolo hamma g'am tashvishlarimizni o'zining zimmasiga oladi. Yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. O'sha kunda sizlar hisob kitob uchun Allohga ko'ndalang qilinursizlar. Sizlarning biron siringiz maxfiy qolmas. E'tibor bersanglar, hammamiz ko'rganmiz. Nonishtami, ma'rakami biror munosabat bilan tasvirchi ukalarimiz shunday tasvirga olib yurganda, dasturxonda o'tirganda. Haliga kamerasini obyektivist tomonga bunday qaraganda e'tibor berganmisizlar? Hamma esli yo'q qoladi. Yeyotgan bo'lsa nonni qo'yib qo'yadi, chalayotgan bo'lsa chim turib oladi. Nimaga? Qarang, bu syomka qilingan kassetani siz ko'rarsiz, ko'rmassiz. Bir 2 sekund yoki 1 sekund yillashasiz kadrga. Lekin qo'qqis boshqalar ko'rgan paytda bir narsani chaynayotganimni ko'rilib, bir noqulay holat bo'lib qolmasin deb dunyodagi 2 sekund xijolatchilikdan uyatib indamay turasiz. Endi qiyomatda hamma ishlarimiz, har bitta gapirgan gaplarimiz, har bitta o'y fikrlarimizni Alloh taolo ontarib o'rtaga tashlab qo'yadigan kunda o'ylasak qanaqa yashashimiz kerak? Mo yelkamizda ikkita kiroman katibin farishtalar bor. Har bitta gapirayotgan gapimizni, har bitta qilayotgan ishimiz yozib turadi. Alloh taolodan hayo qilaylik. Quvvati ketgan, beli egilgan, soch soqol oqargan yo'q soqol. Nimani kutyapsiz? Alloh taologa yo'lqishlikka nimani tayyorlab qo'ydingiz? Yoki kuch quvvatini ko'pligi ishonib, orzu havaslar oldagan, o'zini fahm va farosatiga suyanib qo'ygan yosh yigit. Alloh taolo bilan uchrashgani nimani tayyorladingiz? Tayyorgarligimiz yetarlimi? O'zimizdan so'raylik shu narsani. Ehtimol ertangi tong kimgadir shundir otmas. Ehtimol kimdir uxlaydi, ertaman uyg'onmas. O'zimizga savol beraylik. Bugun amal qilishga imkoniyat bor, hisob kitob yo'q. Ertaga hisob kitob bo'ladi, amal qilishga fursat bo'lmaydi. Kim biron yaxshi amal qilsa, o'zi uchundir. Kim yomonlik qilsa, o'z ziyoniga qilur. Parvardigoringiz bandalarga zulm qilguvchi emasdir. Eng oliy sharaf Alloh taologa qul bo'lishlik sharaf. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.